meni olloh yaratdi u avval odamni yaratdi uning zurriyodlari ruhini chiqardi ularga qarata sizlarning robbingiz emasmanmi ma? dedi u barchamiz sen bizning robbimizsan bundan boshqacha bo'lishi mumkinmi mü? deya hayqirib javob berdik ruhlar majlisi edi bu ruhlar anjumani edi keyin yerga intirildik va biz men o'sha va'dani unutdim vadani eslatish uchun esa robbimning elchisi kelibdi uning ismi muhammad ekan sallallohu alayhi vasallam u aytibdi ollohga iymon keltiring ollohni seving unga itoat qiling ey voh agar olamlarni yaratgan zot bizni sevmasa yaratgan bo'larmidi bizga muhabbat qilmasa o'zini tanitgan bo'larmidi bizga shavq ila boqmasa bizni shavqqa solgan bo'larmidi yo rabbiy yo rabbiy ha u bandalarini sevadi ey olamlarni yaratgan zot senga cheksiz maqtovlarim bo'lsin senga hadsiz hamdlarim bo'lsin sen naqadar ulug'san seni senga loyiq maqtov bilan maqtashga mening quvvatim yetmaydi sening qoshingda sen uchun jonimni bersam da ozdir ey olamlarni yaratgan zot qarshingga kel ko'zlarimda yig'i qalbimda gunohlar tig'i bilan keldim nafsimning isyonlari amalimning nuqsonlari bilan keldim g'aflatim zulmatida yiqildim nadomat xanjari bilan ko'ksimni tildim kibr cho'qqisiga chiqib xorlik chohiga quladim sen bergan sharaf libosini yolg'onlar loyiga beladim ey olamlarni yaratgan zot seni sevdim demoqlikka jur'atim yetmas sening lutfingu muhabbatingni anglashga yetmaganidek jaloliyating va qahhorligingni tasavvur etishga fitratim yetmas notavon va zaifligimni bayon etay desam bayonim qiyomat qoyim bo'lsa ham bitmas ko'ksimga chuqur sanchilgan og'riqlar nayzasi jarohati to o'lgunimcha ketmas ey olamlarni yaratgan zot aqlimni pesh qildimu nodonlikka zanjirband edim ulug'likni davo qilib shayton istagiga qalbimni payvand etdim o'zimni halok qilsamda dardimga bir shifo ko'rmayman boshimga nafsim solgan ko'rguliklarni dushmanimga ham ravo ko'rmayman ey olamlarni yaratgan zot holim senga ayon holimni izhori bu o'zimga o'zim yetkazgan ozorim bu senga jamiki hujayralarim bilan taslimman agar sen menga lutf qilmasang ey olamlarni yaratgan zot axir ayt men kimman menga rahm qil menga karam ko'rsat zikru toatingsiz qo'yma bir fursat shaytonu nafs izmida qoldirma meni iymonsiz holda o'ldir ey olamlarni yaratgan zo seni nafsim rad etsada sen meni rad etma itoating uchun kuch ber ammo nafsimning masiyatiga madad berma sen rozi bo'lgan yo'llarga yo'lla senga itoat qilsam yordam ber qo'lla agar sen rad etsang netkayman va qayga ketgayman sen meni tinglamasang ohim kimga yetgay va dardimni kimga aytgay ey olamlarni yaratgan zot aminman meni havolarda tashlamassan meni aslo zalolatga boshlamassan boshimni poyingga ursam shaytonlarga qul etmassan o'zing tomon yo'lladingmi endi meni tashlab ketmassan taqdir shamolida uchdim xazon kabi chirpirak bo'ldim ammo sen meni dahshatlar sari aslo otmassan ey olamlarni yaratgan zot sening amrlaringni bajarmoq uchun kuch quvvat ber shaytonu nafs bilan kurashib ulardan g'olib bo'lmog'imga nusrat ber o'zing yozgan qonunlardan meni qilcha ham chiqarma har qanday holda ham haq yo'lingda sobit et yiqitma sendan kelajak har hukmga roziman iymonimni mahkam qil adashish va toyishlardan asr Niyetimle müstahkem